Amaki, nechi pul bo'ldi qo'zi? 7 20. 27 mi? Barakasini bersin. Voy, voy, o'tgan safargi bozor takrorlanar ekan. O'tgan safar ham kelgan. Ha, o'tgan safar kelganimiz ham xuddi shunday 27 ga o'q ketiruvdi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hammaga. Jizzax Osiyo Sho'ro bozoridan, xudo xolasa, yana videolarni boshlaymiz. Amakijon, laykni bosishimmi? Ha, yashang. Bugungi sanamiz 27 bo'ladi, 27 aprel 2025-yil. Jizzax Osiyo Sho'ro bozoriga, xudo xolasa, yana keldik. Soatimiz 6 dan 10 daqiqa o'tdi. Nasib bo'lsa, sizlarga videolardan boshladik. Vodiylar akalar telefon qilyapti, ukajon, biz borishimiz kerak, manzilni tushuntir, manzilni tushuntir degan akalar bor. Assalomu alaykum, akam. Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Ha, xudo xolasa. Xudo xolasa, akalar, vodiylar akalar telefon qilaverasizlar, bemalol lokatsiyani joyida, xudo xolasa, lokatsiyasini ham bugun olib qo'yishga harakat qilamiz. Nasib bo'lsa, sizlarga joylarni, adreslar tushuntirishga, xalqqa yengillik qilishga harakat qilamiz. Videolarni boshlaymiz. Sizlar esa bo'shashmasdan sekin laykchani bitta bosasizlar, kanalga obuna bo'lasizlar, videoni tanish bilishlarga jo'natib qo'yasizlar. Biz boshladik, xudo xolasa. Ha, aytgancha, qo'ylarni ham, mollarni ham videosi обязательно chiqadi. Faqat birinchi bittasini chiqsa, keyingi safar ikkinchisini chiqadi. E'tiborli bo'lasizlar. Xo'sh, akalar, bitta energiyani to'plab olamiz. Nima bo'ldi? Narxlar qanday bugun u tarafda? Bu tarafga o'tmadik. Xo'p, bir ikkitasi olirmonlar o'rta dedi. Molda emas, qo'yda Yo'q. tepa. Ha, bu taraf qimmat. Qimmat, qo'y qimmat. Ha. Va Sherxon aka. Mana Ana sizlarga. Sherxon aka, bitta syomka qilib qo'y. Qo'yib beray, aka. Qanday narxlar bo'ladi bugun? Chiroyli gapiring, chiroyli. Qimmat, arzon. Chiroyli gapiring. Xafa bo'ladilar. Xo'sh, boshladik, akalar, tanish bilishlardan ko'rib qolsam, narx navo qanday deb baribir bir og'iz, bir og'iz odamlardan, eldan baribir narx so'rab o'tgan yaxshi. Nasib bo'lsa, boshlaymiz. Akam, qo'zi qo'chqormari. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nechta bosh bor bu yerda? 14 ta. 14 ta. Qayerdiki? Zomin qayerniki? 500. Quduqchami? Zomin Quduqchaniki. Bari qo'zi qo'chqorlar. Nechi puldan so'radi bir joyda bermadingiz? 23, 22. 23, 22 dan bermadingiz. Barakasini bersin. Mana, akalar, bu yilni ko'rib olinglar, mana shu o'tirgan holatda videoga olyapman. Ana sizga bo'yi salgina yarkisa to'g'irlab qo'yamiz. Ana sizlarga qo'zilar 22, 23 dan berilmagan. Barakasini bersin, aka. Charchamang. Bobom yana uyda. Assalomu alaykum, aka. Charchamayapsizlar? Egasi kim ekan buni? Assalomu alaykum, amakijon. Sog'liqlaringiz yaxshimi? Nechta bor? Nechta bor bu yerda? Bundan hozir 8 ta. 8 ta bor. Ana sizlarga. Hammasi bo'ylari bir xil, akalar. Aha, 8 ta bor. Tish qanaqa, tishi? Qo'zi tish hali. Och, onang nimaga, og'zingni och. Xo'p. Nechi puldan qildi bermadingiz? 6 dan qilyapti. 6 dan qildi bermadingiz. Aha, bir joyda. Yaxshi narx qilibdi-ku. Men bog'im hali shaman. Xo'p, nomer nimaga, reklamaga ham olasan? Xo'p, akalar, reklama xizmati kimga kerak bo'lsa, o'zimizga aloqaga chiqarasizlar. Nomerlarni yana bir bor eslatib o'tamiz. Yozing: 95 940 45 44 45 44. Xo'p, qaranglar, akalar, faqat mani bu nomerim yakshanba kuni ishlamaydi. Yakshanba kuni telefonni полёт qo'yaman. Hozir ham mana syomka qilayotibmiz. Ikkita, uchta akalar qayta qayta telefon qilishdi, telefonlar ko'tarilmadi. Ma'zur tutasizlar, chunki mana bu yerda syomka, syomkani to'xtatib qo'yib, to'g'risi sizlar bilan gaplasha olmaymiz. Telefon qilinglar, tusholmadilar, ham Telegramdan yozinglar yoki SMS yozib qo'yinglar, akalar, o'zimiz, xudo xolasa, qaytib chiqamiz sizga. Ozod. Ozod Norbek Qudrasiz. Qayerda qo'ylari bu? Rasm tashlayman. Tojikiston qo'ldan tashlayman. Bo'ldi, xudo xolasa, xudo xolasa. Manzil qayerda? Sanganlashtiramiz. Bo'ldi, xudo xolasa. Charchamang. Hozir Narxlar, ha, narxlarni, narxlar chiroyli qilib berasiz. Ha, narx chiroyli qilib beramiz. Meni ismim Rahim. Bo'ldi, aka, xudo xolasa, rahim aka. Telefonda gaplashamiz. Bo'ldi. Hozir 6 milliondan qildimi? 6 million qilyapti. Bermadingizmi? Hisori qo'ydi, joydor emas. Aa, ana sizlarga. Xo'p, akalar, hisori qo'y debdilar akam. 8 milliondan o'zlari so'rashyapti, 6 milliondan bozor qilibdi, bermabdi. Shuni o'zi, ha, o'zi to'kilyapti, ha? Ha, tushunarli. Bormi yana serobmi? Serob. Qayerdansiz? Xovosdan. Xavas, Sirdaryo Xavas. Voy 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 voy. Xavasni o'zidanmi yo 62danmi? Shapskidan, ha? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Xudo xolasa, akam, charchamang. Ozod. Ozod. Bo'ldi, xudo xolasa. Yakshanba kuni emas. Ismi, ma ism esimdan qolmaydi, amakijon. Ismini aytasiz, tez keladi. Bismillahir rohmanir rohim deysiz, Ha, tez keladi. bo'ldi, ha, bo'ldi, bo'ldi. Rahmat aka, xudo xolasa. Bo'ldi, bo'ldi, xudo xolasa. Akam, oldingizmi? Assalomu alaykum. Nechi puldan? 2 million 900. 29 dan bir joyda. Barakasini bersin, aka. Mana sizlarga qo'zi qo'shqachalar 29 dan bir joyda. Aka, rahmat, barakasini bersin. Xo'sh, biz davom etamiz, akalar, xudo xohlasa. Akam, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nechi bosh bor? 8 ta. 8 ta bor. Tish qanaqa bo'ladi? Har shunaqa, chorisi ham bor. Chorisi ham bor, ishlagi ham. Panjisi ham bormi, yo'qmi panja? Panjisi ham bor. Nechi puldan so'radi? 9dan qildi aka. 9dan bir joyda. Bermadingizmi? Yo'q. Aha, bu qanaqa o'zimiz jaydarim bular? Soriq. Hisor ha bular. Ha. Akalar ja endi parodaga tushuna olmayman. Ma'zur tutasizlar, so'kmanglar. O'rgatsalaring akalar o'rganamiz. Xudo xohlasa. Hisor ha bular. Aha, nech puldan? 9dan bermadingiz. Aha, qolganlarichi? 7 milliondan qildi. Bermadingiz. Qayerdan sizlar? Havasdan. Havosdan. Voy voy voy, charchamanglar, barakasini bersin. Havosli akalar bugun ikkita bo'ldi mana. Xudo xohlasa sanoqda adashmay boshlaymiz. Akalar bu nima ekan? Kim olibdi buni? Bu ham sotildimi bu? Nima bo'ldi narxi? 15 milliondan so'rayapti. 15 sizlar so'rayapsizlar. Bozor nechi pul qildi? Bozor qo'yapti. Bermaganingizni ayting. Mana yashimizdan. 10 milliondan oshiq qilyapti aka. 10 dan tepa qildi. Tishi nima buni? Chori panji. Mana sizlarga, lekin dumbas katta ekanda. Dumbas katta ekan lekin dumbasini moyga chiqib ketib qoladi-da. Aka, uzr, shuni deb qo'ying. Mana sizlarga. Narxi qanday bo'lgan aka? Qimmat. Qimmat. Siz 15 milliondan qarang, Ha, hisoblanadi. ha, siz yo buni o'zi emas, obshiga bozor qanday bo'lgan narx? Qimmat bu. Qimmat ha? Ha, bu tarafda navoslar, g'unajilarda bitta aka bo'ling dedi, bitta aka olsa ham bo'ladi, sotsa ham bo'ladi, bitta aka faqat qimmat dedi. Endi bu tarafga endi o'tdik. Barakasini beraversin akam. Ukajon sizlardanmi? Bu hammi? U отдельно mi? Bo'ldi, ana shuni bir boshidan boshlab narxini olaylik. Qo'zilar qiziq akalar, hozir qo'chqorlardan ham ko'rsatamiz, qo'zilardan ham bahonada o'tib ketaveramiz. Nima bular? Urg'ochi, erkak hammasi. Aha, nech puldan qildi bir joyda? Bermadilaring. Bo'ldi, 22,5 dan bir joy. Nech pulga oldilaring? Olindimi? 10 million 900 gami? Ha, 4 million 900. Ha. Ana sizga qo'chqor 4 million 900. Tishi nima buni? Qo'zi. Qo'zimi? Qo'zimi? Barakasini bersin. 4 million 900 ga. Charchamanglar. Ana sizga narxlar akalar bugungi. Xo'sh, bir ikkita qo'zi qo'zidan olaylik, keyin katta-katta qo'chqorlarga yana qaytamiz akalar. Aka, assalomu alaykum. Syomka qilsak maylimi aka? Nech puldan qildi? Olib bermadingiz bir joyda. 16 dan? 26 16 mi aka? Urg'ochimi bari? Barisi urg'ochi. 16 dan bitta joyda berilmabdi akalar. Barakasini beraversin. Barakasini bersin. Xo'sh, kattalardan ozroq ko'rsataylik, keyin kichkinalarga qaytamiz. Mana shu akam sotyaptilar. Aka, nech pulga oldingiz? Assalomu alaykum. 27. Barakasini bersin. Barakasini bersin. Assalomu alaykum akam. Nech pul qildi buni? Qo'ziladi. 9 ga so'rayapti. 2.9 ga. Hali qo'zan ikkalasi ham. Bo'ldi, barakasini bersin aka. Ikkalasi 9 ga, 4.5 dan. Mana sizlarga. Akam, assalomu alaykum. Charchamadingizmi? Bu nima bo'ladi ishi? Bu junni olmabsizlar-da? Olmaganmiz yo'q. O'sha aytyapman-da, olinmaganiga. Nech pul qildi bozor akam? Endi keldingiz. Nech pul so'rayapsiz? Ha, bo'ldi, barakasini bersin akam. Xo'p, ukam sotadi ukajon dillar, men bilmayman, unaqa meni qiynamadilar. Aka nech pul qildi? 7,5. 7,5. Tishi nima bular? 2 tish. 2 tish. Aha, hammasimi? Bu chora. 7,5 dan dedingizmi? Barakasini bersin. 7,5 milliondan berilmabdi akalar. Aka rahmat, charchamang. Assalomu alaykum. Egasi kim aka? Sizdanmi akam? Akam, sizdanmi aka? Assalomu alaykum. Sog'ligingiz yaxshimi? Tinchmisiz? Uydagilar yaxshimi? Nechta bor? 5. Beshovi. Nima tishi buni? Buni panji, mana ular qo'zi. Aha, qo'zi. Mana u ham qo'zi. Bu o'zimizniki jaydarimi yo'q, so'rib so'rimi bu? Xursan, haligi Surxondaryo. Surxondaryoniki. Ikkovi. Aha. Mana shu ikkovi. Bo'ldi, bo'ldi. Nech pul qildi? Bular 7 dan 14 qilyapti. 7 dan 14 qildi mana kattalar-da. Aha, o'ladichi? Ana 6 million deyapmiz. 6 million. Ha, berilmagani. Barakasini bersin, barakasini bersin, charchamang. Mana sizga. Jamshidjon, yaxshimisan? Savollaring yaxshimi? Sani ko'raman deyman, telefoningni olaman deyman, esimdan chiqib ketdi. Tinch, rahmat. Yo'qmi qo'zilar? Tunov kun dalalaring oldiga bordik, bolalar bilan. Endi просто tushib qaramadi, ha, Drabikan oldidan. Ha, o'sha yerda. O'sha yerga bordik-da. Bitta pauza qilib turamiz akalar, tanish qadrdonlar ko'rib qoldik. Xo'sh, akalar, davom etamiz. Bir 10 minut, 15 minutda gaplashdik aka bilan, jo'ram bilan, ha, to'g'risi anchadan beri ko'rishmadik. Xudo xolasa gap so'zlar tugadi. Ana endi sizlarga videoni davom etamiz. Aka, Men sizga telefoningizni yozib oldim. ha, bo'ldi, bo'ldi. Amakijon, telefon qilaverasiz xudo xolasa. Shitdaman. Charchamang, charchamang. Xo'p, buni videoga olgan ekanmiz. Amaki kimdan? Sizdanmi? Sizdanmi? Assalomu alaykum. Nima paroda bular? Ha? Nima paroda bular? Nima paroda? Ha. Ana u biladi. Ana shu akammi? Bo'ldi, hozir hozir. Aka, assalomu alaykum. Sog'lar yaxshimi? Qayerda qo'ylari bu? Boburniki. Parodasi nima biladi? O'zimiz jaylardanmi? Ha, ana shoxo'rligi jayni mana parodan tushuna olmayman-da. Xo'p, qo'zimi bari? Nechta bor? Shekka chiqibdim. Ha. 16. 16 ta bor. Nech puldan qildi? 3 million, 3 million 50, 3 million 100 gacha qilyapmiz. Ha, bermayapsiz. Tomichama. Endi bozorda Ha, bo'ldi. Baraka, barakasini bersin akam. Xo'p, akalar, 3 million, 3 million 50 gacha qilyapti debdilar. Ko'raveradi. Tishi qo'zini buzgan. Amma aka nima bu? Hali qo'zimi bu? Nech pul qildi? Aka nech pul qildi? 5 million 100 ming qilyapmiz. Bermadingiz. Barakasini bersin. 51 ga berilmabdi. Aka, assalomu alaykum. Boya video oldik buni? Oldikmi, olmadikmi boya? Assalomu alaykum. Nech puldan qildi bo'ladi? Qo'zimi hali? Hammasi? 47, 48. 8 million. Bu tishi nima buni? Nima deysiz? Eshakka o'tgan, ha? Barakasini bersin aka. Rahmat aka. Akalar, nima bo'lyapti savdo? Assalomu alaykum. Nech pul nech pul qildilaring? Ha, yo'q, nech pul so'rayapsizlar? Ha, 3 million, ha? Bo'ldi, baraka. Yo'q, yo'q. Yo'q aka, egalarini olmaymiz. Bunisi nech pul so'radi aka? Buni ham yaxshilab 4.5dan so'radi. 4.5dan. 8.5ga to'rttasini bermagan ekan ularda. 18.5 dan bir joyda. Barakasini bersin. Rahmat aka. Yo'q, egalariga ruxsat yo'q akalar, egalarini videoga olmaymiz uncha. Barakasini beraversin. Aka nech pul qildi bo'ladi? Assalomu alaykum. Savollar yaxshi. Tushilasin bir joyda. 13 million 200. 13 million 200. Tishi nima bo'ladi? Sho'r aka. Sho'r, ha? Barakasini bersin. 13 13 million 200. Xo'sh, men ozroqgina yo'limda adashdim akalar. Ozroqgina bir liniyaga tushib olaylik, bitta tanish bilishlar bilan gap so'zni endi kamaytiramiz. Ana bitta akani ko'rib qoldim. O'tgan safar eslaringdami bozorda baqir chaqir qilgan akani shuni oldiga boramiz hozir. Aka nima bo'lyapti degan narxni o'zi? Assalomu alaykum. Sizdan emasmi? Aka nech pul nech pul qildi? Assalomu alaykum. 3 million 300 ming. 33 dona, bari qo'zimi? Barakasini bersin. 3 million 300 mingdan bari qo'zi. Qani akam? Ha, mana akam. Aka, assalomu alaykum. Voh, jigarim Sog'liqlaringiz yaxshimi? Charchamadingizmi? Berib yubordim. Tinchmisiz? Nech puldan ketdi? 4 million 50 ekan. Tishi nima bo'ladi? 31 million chora tusoq. Chora tusoq. 31 million 600 bo'ldi, rasprada Ikkita, to'rtta, 6, 8tasini? Ha, quyug'isi yo'q. 31 million 600. Ha. Barakasini bersin akam. Mana sizlarga. Nechta, nechta bor? Kimda bor? Sizda bormi? Nechta bor? Apel. 10, a kam 15 ta. Dumi bormi qolganini? Orqada kelayotgani? Mana mana 10 ta bu yerda, bu yerda bor. Tirikchilik ham sizniki? Ha, bizniki tirik. Assalomu alaykum. Savollar yaxshimi? Qayerdansiz? Kolxozdan. Aha. Xudo xolasa so'raganlar vodiylar akalar telefon qilyapti. Boramiz, olamiz, bozordan debdi. Qo'ldan bo'lsa ham gaplashamiz debdi. Bari ular ham savdo qilasizmi? Savdo qilasiz. Nechta bor hozir sizda? Qani, qaysi biri? Shu yerda 15 ta bor. 15 ta. Shu hammasimi? 15, 16 ta. Tishi nima bularda akam? Endi tish buzadi, ha? Bo'ldi, men bir-bir ko'rsatib qo'yay. Qiziqqan akalar bo'lsa qani bir aka nomerini qoldiramiz, telefon qilib gaplashaverasizlar. Bo'ldi, akam hozir, hozir aka o'shanga olib boramiz, asta-asta gapni. Xo'p, qaranglar. Qo'zi qo'chqorlar tish endi buzyapti bular. Nech puldan qildi? Bir joyda 38 dan oldi. 38 dan. Voy, muncha aka. Voy 38 dan qildida bir joyda. 38 dan. Bulardichi? Bulardi ham. Ular ham qo'shib bir joyda qildida. Ha, qo'shib bir joyda 38 dan, ha? Ular addini 37 dan qildi, ularni sal zaytroq so'radi. 37 lar, unisini sal qimmatroq. Hammasini hisob kitobi. Ko'ringlar, hisob kitob to'g'ri kelsa telefon qilasizlar. Ayting nomer. 91 91 591 591 52 71. 52 71. Savdosini qilib chiroyli qilib berasiz aka. Bozoringiz bersin, charchamanglar. Akalar qiziq bo'lsa telefon qilib gaplashib, savdosini qilaverasiz akalar bilan. Ama aka sizdan nechta? Aka assalomu alaykum. Nechta sizdan? Siz hammi egasi? Qaysini? Bularni. Nima qildingiz? Nechta so'radingiz? Aka buni ikkitasini Aha. 5,5 million so'rab bergan. 5 bermayaptilar. Ha, mana shu hammasi sizdanmi o'zi? Bu taraf отдельнami? Necha pul qildi bir joyda? Bir joyda necha pul qildi общий? 26 dan. Ha, barakasini bersin. Kattalarni 27. Kattalarni 27 dan. Barakasini bersin. Ko'ring aka, aka, charchamang. Bugun narxlar qanday aka? Bugun narxlar sal yaqin. Pastmi, tepami? Pastroq bo'lib qoldi, ko'p tushdi. Kecha bozordan sal arzonroq. Sal arzonroq. Naryoqda bir ikkita akalar qimmat dedi. Siz birinchisi bo'ldingiz. Ha, sal bo'lmaydi degan. Barakasini bersin aka. Egasi kim aka? Aka sizdanmi? Assalomu alaykum. Yo'q, savdo qilyapmiz. Yo'q, bo'ldi, savdo qilavering. Biz narxini bilib ketsak bo'ldi. 21 dan qilyapmiz. 21 dan qo'zi qo'chqorlar. Barakasini bersin. 21 dan qo'zi qo'chqorlar. Rahmat amakijon. Barakasini bersin. Aka, assalomu alaykum. Egasi kim aka, sizdanmi? 2,5 kami bor. 2,5 kami bor. Bozor qilganini ayting. 22,5. Bermadingiz. Voy akam, yaxshi narx qilibdi-ku. Necha pul so'radingiz hozir aka? Yo'q, so'ragan. Hali so'ramadingiz. Ha, barakasini bersin akam. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Akam, sog'ligingiz yaxshimi? Charchamadingiz? Necha bosh bor? 13 bosh. 13 ta. Qo'chqorchilarmi bari? Bari qo'chqor. Necha puldan bermadingiz? Bir joyda 19,5. 19,5 dan bir joyda. Ana sizlarga 19,5 dan bir joyda berilmagan joydan. Akam, barakasini bersin. Charchamang. Aka kimdan, sizdanmi? Savdo bo'lyaptimi? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Assalomu alaykum akalar, hormanglar. Egasi kim aka? Sizdanmi akam? Savdo qilyapti. Ha, qaranglar, bu aka qarang, savdo qilyapti. Bu aka maniki emas deyaptilar. O'zi asli bu egasi bu aka. Naryoqda so'ra, o'zi bilib keldim, просто qiziqishga so'ra. Bu aka maniki emas deyapti, bu aka maniki emas deyapti. Men o'qib ko'ryapman bekor. Tekinga. Vodiyalar aka aytganda bekorga. Nima bo'lyapti akam? Ina bo'lami yo yakka o'zimi bular? Qo'chqor. Ha, bo'ldi, qaramabman akajonim. Lampochkasi bor ekan-ku. Xo'p, akalar, qo'chqorlar barisi tishi nima bo'ladi aka? Eshak, qo'zi. Eshak, qo'zi. Aha, aralash. Nechi bosh bor? 21 ta. 21 ta. Nechi puldan bermayapsizlar? 38 25. Bir joyda. Narxni oshirib aytmayapsizmi? Savdo qilyapti. Savdo bo'lyapti. 31 u 8 ha, 38 u 25 dan berilmayapti. Hali bormi akam? Barakasini bersin aka. Ana sizlarga 38 u 25 dan berilmayapti ekan aka. Ko'rib olaverasizlar, xudo xolasa. Assalomu alaykum, hormanglar. Aka ukalar, charchamayapsizlarmi aka? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Nima bor bu yerda? Sezon boshlandi. Sezon boshlandi. Nechta bor bu yerda? Nima? Qo'zi, qo'chqor, 53 ta qoldi. urg'ochi, nima? 10 tami 11 ta 11 ta urg'achisi qoldi. Xo'p, 11 ta urg'ochisi bor. Qolgani hammasi akalar qo'chqorchalar. Ko'ringlar mana sizlarga. Necha puldan? 24 dan bir joyga qildi. Bermadingiz. Yo'q. Boy nechta olib keldim dedingiz? Nechta sotdingiz? 54 ta edi, bitta sotdik, 53 ta. Ha, 53 ta qoldi. Ha, endi bitta ketdi. 100 ta uyda bor yana. Ha, uyda yana 100 ta bor, ha, xudo xolasa. Bo'ldi. Shunda ham ular ham kattaligi yo bundan kattaroqmi? Bundan sifat. Bundan sifat, bundan kattaroq. Tur turidan bor akalar, ko'rib olaverasizlar. Ayting nomer. 88 Xo'p, 88 lik akalar, qo'zilar kerak bo'lsa aka telefon qilaverasizlar. 009 009 22 22 57. 57 ga aloqaga chiqarasizlar. Cho'pani ham ichida. Ya, ya, ya aka, qo'ying. Cho'pani ko'rsatmaymiz. Charchamang akam, barakasini bersin. Akam kimdan ekan ina bolalar? Necha pul qildi? Yo oldilaringmi? 46 dan. Yakkam bolalari? Bol inalarning tishi nima? Bir xilmi? Hammasining tishi bir xilmi? Nima? Qanaqa? Chori. Chori. Bo'ldi, barakasini bersin. Chori. Assalomu alaykum. Egasi kim aka? Amak sizdanmi? Assalomu alaykum. Qo'zimi? Qo'chqorchalarmi bari? Yo urg'ochisi ham bormi? Qo'chqor. Qo'chqor, ha? Necha puldan qildi? Bermadingiz. 24. 24 dan bir joyda. Barakasini bersin. Ana sizlarga 24 dan bir joyda qo'zi qo'chqorchalar. Amakjon, rahmat, barakasini bersin. Assalomu alaykum. Akam, savollar yaxshimi? Nechta bor? Shu. Nechta bor? 150 ta bo'ydoq bor. Uyda 100, ha, ana Katta qo'y. ha. Boladan ajragan. Ha, bo'ldi. Boladan ajragan urg'ochilar bari. E, sovliqda. Sog'liqlar, aha. 150 ta. Tishi nima? Bari yosh qo'y. Bari yosh qo'y. Qanchadan u? 3 dan bo'lsa beramiz. 3 dan bo'lsa berasiz. Nomeringizni aytib keting, Telegramdan aloqaga chiqishadi. 93 291 291 0334. 0334. Akalar, hozirgi aytilgan nomer urg'ochilarga faqat. Barakasini bersin akam. Bular kimdan aka? ha? Sizdanmi? Assalomu alaykum. Bular yakka-yakka o'zimi bitta bitta ona bo'ladimi? Bitta ona bo'ladimi? Ya mana u nima? Bu yakka o'zimi yo'q? Ha, bu birovni qo'yi. Aka, nima bo'lyapti bular? Urg'ochi mana bunaqa 10 ta urg'ochi. 10 ta erkak, 10 ta urg'ochi. Aha. Nima bo'lgan 4 200 dan qilyapti. Naryog'dagi onalar. Ha, u bitta onalari, bu bitta bolalari. Ha, ana sizga. Yakka o'zinichi, yakka o'zini ham qildimi? Yakka o'zini qilgan. Qilmadi. Ina bolani nechi pul dedingiz? 4 200 dan qilyapti. 4 million 200 ming. Inalarning tishi nima? Chori panja. Chori panja 42 dan. Barakasini bersin akam. Rahmat, charchamang. Hozir onalarni ham ko'rsatib qo'yaveramiz. Akam, uzr. Ana bu onalari. Barakasini bersin akam. Aka, bu kimdan ekan bular? Bular kimdan ekan? Katta aka bilmadingizmi? Ular oldi, yo'q. Yo, o'shasi narxini bilmoqchi edikda. 24,5 dan oldi. Yo'q, bir joyda, ha? Bir joyda 24,5 dan qo'zi qo'chqorlar. Akam, assalomu alaykum. Sog'lik yaxshimi? Rahmat aka. Kuzatamisiz? Rahmat aka. Nima xatolik bor aka? Assalomu alaykum. Videoda nima xatolik bor? Yo'q, zo'r gap yo'q. Hammasi yaxshi. Endi biz ham mana xatoni so'rasa yaxshida, kimgadir balkim nimadir aytarmiz, nimadir aytmasmiz. Ha, bo'ldi akam. Charchamang. Buni bo'lgan. Charchamang aka, rahmat. Ana odamlarning ham vaqtini olmaylik aka, rahmat, charchamang. Obuna bo'lib qo'yganmiz, xursandmiz. Assalomu alaykum akajon, bitta sanang shuni, bitta sanang. O'zingizni ko'rsatmayapman. Bitta sanang. Buni shitirlash qiziqda. Qaysi sotildi? Ha, qo'zil qo'ygan. Qo'zil qo'ysa. Ha, ertaymi? Ichkaridami? Qanchadan ketdi? 43 million 600 ming. Bo'yda Narx qanchadan ketdi taxminan? O'rta hisob. 4 million 200 mingdan. 4 million 300. Barakasini bersin. Ha, akam ko'rsatmadilar. Ya baribir ana dollar shitirlash boshqachada akalar. Endi ana dollar ko'rmaganda o'ylamanglar-ku. Berdingizmi? Assalomu alaykum. Egasi kim ekan? Egasi? Bilmayman. Shom akami? Yo'q, yo'q, ketdi. Qarab Xo'sh, qo'zilardan qidiramiz, qo'zilardan, qo'zilardan. Assalomu alaykum akam. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Nima sotdingiz? Qo'z sotdim. Nechta? 4 ta. 4 ta. Yana bormi? Qaysilar bor? Yo, ona bo'lami? Mana egiz ena bola. Egiz ena bola. Ikkita Ha, qo'chqorcha. ikkita qo'chqorcha. Qo'chqorchalarni qanchadan qildi? Qo'chqorchalarni ikkita chirog'ini 2,5 dan sotdim. Bular 2,5 dan. Ha, bular 5,5 qilyapti. Bularni 5,5 qilyapti. Yo, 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 o'zlariga mumkin emas. Ena bolani nechi pul qildi? Ena bolani ham 5,5 qilyapti. 5,5. Bolalari nima? Qo'chqorcha. Qo'chqorcha. Enasini tishi nima? Tishi sal 4 ta 5 ta tug'gan qo'ydi. 4 ta 5 ta tuqqan. Barakasi biz. Pul pulni oldik. Pulni oldik akam. Hamma bari pulga qiziqadi. Aka nima bo'ladi? Chiqib ketyaptimi bular? Assalomu alaykum. Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamadingiz? Nechi puldan ketdi? Nechi puldan? 5 million 800 dan. 5 million 800 dan. O'zi ko'rsam maylimi? 58 dan. Qayerga ketyapti? Vodiy. Vodiyga. Qayerdan? Vodiyni qayeriga? Namangan. Namanganga. Ha, barakasini bersin. Tishi nima ekan bo'ladi? Chori qo'zi. Chori, qo'zi, qo'zisi ham bormi? Qo'zi yo'q. Ha, ana qo'zisi ham bor. Barakasini bersin. Soatli bor, soat. Ha, 58 dan dedingizmi? Barakasini bersin. Charchamang akam. Egasi keladi. Barakasini bersin. Ana shularni ham bir ko'rsataylik. Ozod Norbekov. Akam olindimi bular? Nechi puldan ketdi? Bilmayman aka. Egasi kim? Egasi yo'q. Aka nechi puldan bo'ldi? 34 dan. Barakasini bersin, barakasini bersin. Bularchi? Hammasi bitta, ha? Bo'ldi, barakasini bersin aka. Rahmat. Zo'r bo'pti. Ana. Charchamang aka. Endi narx aytsalaring videoga olamiz deymiz ko'p akalarni. Akam assalomu alaykum. Ena bo'lami bular? Yakka yakkami? Bu nima, qo'shqachalarmi? Nechi puldan qildi? Bermadingiz. 22 dan 44 berilmagan joydan. Aka rahmat, bozoringiz bersin. Aka nechi pul so'radi? Bir joyda. Ikkalasi bir joyda 42. Qo'chqorchalarmi? Urg'ochi ikkalasi. Ikkalasi urg'ochi. Barakasini bersin. Aka nechi pul qildi bo'ladi? 22 dan. Urg'ochi. Barakasini bersin. 4 ta urg'ochi. Ikkalasi hammasimi? Xo'p, hammasi qo'chqorcha ekan akalar 2 million 200 mingdan. Barakasini bersin. Rahmat aka. Assalomu alaykum. Hormanglar akalar. Nechta bor bu yerda aka? 5 ta. 5 ta. Yo'q, o'zingiz olmayapman. Qo'chqorchami? Urg'ochi. Ikkita urg'ochi, ikkita. Ha, 5 Ha, 5 ham urg'ochi. Qanchadan qildi? 17 dan. Bermadingiz. Barakasini bersin. 17 dan bir joydan 5 ta. Sizdan nechta akam? Assalomu alaykum. Uchtami? Nima, urg'ochi, qo'chqorcha? Bitta qo'chqorcha nechi pul qildi bir joyda? Quyuq suyuq. 1.5 dan. Barakasini bersin akam. 1.5 dan mana sizga. Yo, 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 egasini olmaymiz. Yo'q, olaveramiz uyga. Nechta akam? 10 ta. Nechta qo'zi qo'y? Ana yo'q, erkak urg'ochi. Bari qo'chqor. Bari qo'chqorcha. Bari Nechi puldan qo'chqor. bermayapsiz? 19 ni so'raydi bir deydi. Bir joyda bermadingiz. Barakasini bersin akam. 19 dan bir joyda. Ana. Yo, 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 yo. Egalarini olmaymiz aka. Charchamang, rahmat. Barakasini bersin. Aka nechta bor? Ena bo'lami? Enalarning tishi nima? Chori. Chori. Bolalari urg'ochi erkak aralash. Nechinchi marta tuqqan bular? Chori dedingiz, ha? Nechi puldan qildi? 4.5 dan bermadingiz. Mana sizga 4.5 dan bir joyda ona bola chori. Barakasini bersin. Aka qo'zilarning bari nechi puldan bermadingiz? 22.5 dan. Qo'chqorchami? Barakasini bersin. 2,5 dan mana sizlarga qo'chqorcha. Barakasini bersin. Mayli akam, ko'rsataman. Assalomu alaykum. Qaysi biri sizdan? Mana shular. Uchalasi. Uchalasi. Aha, nechi pul, nechi pul qildi bermadingiz? 18 dan qilyapti. Qo'chqorchami, urg'ochimi? Bu erkak, urg'och. Ha, bu erkak, bir urg'ochi 18 dan bermadingiz. Bo'ldi, bo'ldi. Akam, charchamang, sog' bo'ling. O'zingiz ehtiyot qiling. Assalomu alaykum, akalar, hormanglar. Nechi puldan qildi buni? 23 dan. 23 dan. Qo'chqorchami, urg'ochimi? 3 ta qo'chqorcha. Ha, 3 tasi qo'chqorcha, ikkitasi urg'ochi. Barakasini bersin, akam. Foydasi yo'q. Nechi pul qildingiz? 2 million 400 ming qildi. 24. Nechi pulga bermadingiz aka o'zi общий? 2,5 millionga berdim. 2,5 ga ham bermagansiz. Barakasini bersin. Qo'chqorchamidi? Barakasini bersin. Ana sizga. Rahmat, akam. Assalomu alaykum, aka. Nechi pul, nechi pul qildi? Yetti qilib bekor. 37 ikkalasini bir joyda, urg'ochi. Erkakmi? Ha, ikkalasi ham qo'chqorcha. Barakasini bersin, akam. Aka, nechi pul, nechi pul qildi, akajon? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nechta sizda? Mana shunga oldim. Hammasi sizniki. To'rtta mayda, Ha. Ikkita katta. Barisi erkakmi? Hammasi erkak. Hammasi erkak. Nechi pul, nechi pul qildi kattalari? Kattalari 2 million, 2,5 million dedik, 2 million 350 dan Ha, bermadik. 2 million 350 dan berilmadi. Kichkinalarchi? Bu kichkinalarni 1 milliondan dedikda, mana uni 1,5 million. Ha, ular 1 milliondan, bu 1,5 dan. Bir yarim. Barakasini bersin. Charchamang, zo'r bo'pti, aka. Rahmat. Aka, nechi puldan qildi qo'ziladi? Assalomu alaykum. 19 dan bermadingiz, ha? O'tiring, aka. Bu nima, urg'ochi, erkak? Urg'ochi, ha? Barakasini bersin. Aka, nechi puldan bermadingiz? Assalomu alaykum. 2,5 dan qildi shu. Qo'chqorchami? 2,5 dan. Barakasini bersin. 2,5 dan uchtasi 7,5 bo'ladimi? Rahmat, aka, barakasini bersin. Ana oq qo'ydi, oq qo'ydi so'rayotganlar ham bo'ladi, ha? Bu chiqib qolsa, aka nechi pul qildi? 23. 23 qildi. 22, 23. Qo'chqorcha, ha? Barakasini bersin ana sizlarga. Rahmat. Aka, nima bo'ldi bu? 5,5. Bermadingiz. Olindi, olindi. Ha, olindingiz, ha? Ha, bo'ldi. 5,5 ga olinibdi. Rahmat, aka. Ozod Norbekov aka. Aka, nechi puldan qildi bo'ladi? 21 dan. Qo'chqorchami yo urg'ochimi? Urg'ochi. Barakasini bersin. Amaki, oldingizmi? Nechi puldan? Nechi puldan, aka? Nechi puldan olindi? Beshga tushdilar, cho'ng. Qo'chqorchami bari? Bitta sog'liqchi. Bitta sog'liq, ikkitasi qo'chqorcha. 5 общий ga. Barakasini beraversin. Aka, nechi pul qildi bo'ladi? Assalomu alaykum. Sog'lar yaxshimi? 2 million. Urg'ochimi? Erkak, oltita erkak, to'rtta urg'ochi. Ha, 6 ta erkak, 4 ta urg'ochi. 2 milliondan bir joyda. Mana sizga. Barakasini bersin. Rahmat, aka, charchamang. Akam, assalomu alaykum. Nechi pul qildi buni? 1,5 qilyapti. 1,5 dan. Urg'ochimi ikkalasi ham? Urg'ochi. Barakasini bersin. Charchamang. Ukajonim, nechi pul qildi buni? Ha? Nechi pul qildi? 25 qiling. Qo'chqorchami? Qo'chqor. Qo'chqorcha 25. Barakasini bersin. Bu yerda nechi pul, nima bo'lyapti narxi? Assalomu alaykum, 18 akalar. qilyapti, urg'ochi. Urg'ochi. Ha. Narigi yondachi? 15 qilyapti, 15. urg'ochi. Bu ham urg'ochi. Barakasini beraversin. Rahmat, aka, charchamanglar. So'raganning aybi yo'q. Oldingizmi? Nechi pul? 14? Urg'ochimi? Barakasini bersin. Aka, nechi pul qildi? Assalomu alaykum. 2 milliondan, assalomu alaykum. Bir joyda. Bular 1,5 milliondan. Bular 1,5. Urg'ochimi? Erkak va. Hammasi erkak. Xo'p, mana bu ikkalasi qo'chqorcha. 2 milliondan 4 million. 2 milliondan 4 million, bunisi 1,5 dan bir joyda. Ikkita, to'rtta, oltita ekan, ha? Barakasini bersin. Charchamang, rahmat. Ana sizlarga. Aka, yana bo'lami? Egasi kim? Sizdanmi? O'zingiz uyda olmayman. Nechi pul qildi? Ena bolalar nechi pul qildi? Endi qilyapti-da, bu kishi. Endi qilyapti degan bu kishi. Nechi pulga? Savdolashyapti. Aka, nechi pul so'rayapsiz? 39 ona bola. 39 ona bolani. Ikkalasini? Bo'ldi, bo'ldi. Bitta ona bola. Bolasi qo'chqorchami? Urg'ochi. Inasini tishi nima ekan? Chora. Chori, barakasini bersin. 39. Bolasi urg'ochi, inasi chori. Aka, qo'zilarmi bari? Nechi pul qildi? 5 million uchavi. 5 million. Urg'ochimi? Bittasi. Bittasi erkak. Ha, ikkita urg'ochi, bitta erkak 5 millionga bir joyda. Barakasini bersin, akam. Rahmat. Voy, mana bu sotildimi deyman. Akalar, olindimi, sotildimi? Sotiladi. Sotiladi. Qo'chqorimi bari? Voy, voy, voy. Ey, yashang, yashang. Qani, ha, uyingda bir deganda shular paydo bo'lib qolsa. Nima degan aka? Ozod Norbekov akalar, yo, yo, o'zlarini olmayman, o'zlarini olmayman. Yo, yo. Keyin Benjamin Franklindan aynib akam chiqqanlar yuzga. Aka, xafa bo'lmang, uzr lekin. Nechi pul, nechi pul qildi? 27 dan bir joyda, 27 dan bir joyda bo'ldim, 27. 27 dan. 7, 27, ha? 27 dan bir joyda. Nechta bor bu yerda? Qo'chqor Ozod Norbekov. Qo'chqorim bari? Hammasi qo'chqor. 27 dan bir joyda. Barakasini bersin. Nechta dona bor? 18 ta. Barakasini bersin. Charchamayman. Yo, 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 aka egalarni olmayman. Yo, yo, egalarni olmayman. Ana sizlarga assalomu alaykum, assalomu alaykum. Xo'rmanglar. Buni ko'rsatayam, buni ko'rsatayam. Bir minut, birinchi buni ko'rsatib olay. Akalar, assalomu alaykum. Uzr, yaxshimisizlar? Nechtasi sotildi? Sotilgan aka. Ha. Bu sizdanmi o'zi? Egasizmi? Bu nima? Urg'ochi, erkak? Aralash aka. Aralash, ha? Nech puldan? Qara, hojak bor. Bir joyda nech puldan? 750 ming. Kirib ketdi orqaga. Bor. 750 mingdan bir joyda, ha? Barakasini bersin. Necha kun bo'ldi bularga? Bir hafta 10 kun. Barakasini bersin. Akam nechta bor? 21 ta. 21 ta. Urg'ochi, erkak nima? Bari qo'chqor aka. Bari qo'chqorchi. Aha, qanchadan 2dan savdo bo'ldi bir joyga aka. bermadingiz? Bittasini qoldiramiz dedi. Bir donasini. Bera olmaysizmi? Bittani qoldirib nima qiladi? Olsa hammasi emasmi? Ha, bir joyda 21 danmidi? Yo'q, bir joyda 21 yarim. Ha. 22dan bittasini tashlab ketadi. Ha, bir joyda hammasi 21 yarimdan akalar. 22 dan qilgan ekan, bittasini tashib ketaman degan. Hozir, hozir amakijon bilib ketib boraman. 21 dan, 21 yarimdan bir joyda berilmagan. 22dan bo'lsa ko'taradi. Bo'ldi, 22 dan bo'lsa beriladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'zlarni ko'rsatmayman. Assalomu alaykum. Yo'q, o'zlarini videoga olmayman, olar ham yo'q. O'zini Sizni hammi? Yo'q, men Ya nima ya? Ha, o'zlarini deyapsiz-ku. Mayli, savdo. Xo'p, savdo qilyapsizmi? Nechi puldan aka? Ikkovi sog'liqcha. 13 dan 13 yarimdan so'rayapti. 13 13 yarimdan bermayapsiz. Ha, barakasini bersin aka. Ana sizlarga 13 13 yarimdan. Barakasini bersin amakijon, charchamang. Bo'ldi aka, charchamang. Assalom. Mana aka, charchamanglar. Mashhur hoji aka. Ha, bo'ldi endi. Nima bo'ldi akam, sotildimi? Aka 17 17 yarim olyapti, 17 20 so'rayapti. 12 yarim? 17. Ha, 17 yarim. Shunaqami? To'g'ri eshitdimmi? 17 yarim. Bitta o'zinimi? Bitta o'zi. Ha, siz 12 yarim so'radingiz. 17 25 so'rab, 17 yarim desa olyapti. Ha, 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 25 ming. Qaysi kanal aka? Ozod Norbekov. Ya bering, nari berisini qilib. Shu bo'lsa bob bor ekan, xursand bo'lib berdim. Kanalga to'g'risini aytish kerak-da. Ha, yo'q, shunday aka, to'g'risini aytish kerak. Qayerdansiz? Qashqadaryodan. O'sha yerdan kelib shu yerdan olyapsiz. 5 tong. Vodiylar akalar kelyapti. Voy, Jizzax. Nomer adinsizlar. Javob. Qashqadaryo kelyapti, Surxondaryo kelyapti. Ana boringlar, vodiylar akalar kelyapti. Gap yo'q. Rahmat. Akam, charchamang. Qolgan viloyatlarga akalar anaqamiz yo'q. Просто так hamma endi o'zini joyini maqtab qo'yadi-ku. Lekin haqiqatdan akalar, Xudoga shukr, Jizzaxga Qashqadaryodan kelishyapti, mana eshitdik. Surxondaryo ham kelganini eshitdik, vodiylar akalar kelyapti eshitdik. Katta rahmat, hurmat qilib shuncha ko'rib kelyapsiz ekan. Bozorda mana bir tepaga chiqib ko'rsatay. Assalomu alaykum. Mana Jizzax Osiyo mashina mol bozori sizlarga akalar. Soatimiz 8 bo'lyapti. Ko'ringlar. Qiziqqanlar kelaverasizlar, xudo xolasa. Akalar, ichkilar kimdan? Assalomu alaykum. Mayli video ko'rsaylik? Ha, bemalol oladi. Sog'laringiz yaxshimi? Sizgami? Qaranglar, ular sizlar, bilaman. Charchamayapsizmi? Nima, ina bola yakka-yakka? Ina bola bari. Bari ina bola. Aha. Bitta egizi bu. Bitta egizi bor. Nech pul, nech pul qildi? 1 million 700 dan qiladi bir joy. 17 dan bir joyda. Ana sizga. Siz 8 ta bolasiz, 2 ta bolasiz. Ana sizga tushunarli. Charchamanglar, rahmat. Bir joyda. Aka rahmat. Xo'sh, akalar, davom etamiz xudo xolasa biz. Sizlar bo'sh o'tirmay like bosmagan bo'lsalaring bosib qo'yinglar. Bularni narxini chiqarmadik menimcha. Aka, assalomu alaykum. Sizni egasi katta akam, yo, u akammi? Siz ha? Bo'ldi. Nechta bor bu yerda? 25 ta. Nima, urg'ochi, erkak? 13 taga 12 ta. 13 ta urg'ochi, 12 ta erkak akalar. Nech puldan qildi? Bir joyda bermadingiz. 17 yarim. Bir joyda 17 yarimdan. Aha, barakasini bersin akam. Qo'chqorlarni o'zini yakka so'radimi? 19 dan so'radi. 19 dan bermadingiz. Barakasini bersin aka. Bobom yana uyda? Qayerdansiz? Bobur. Bobur qayerdan? O'zidan. Boburni o'zidan. Nechta bor uyda? 40 ta bor. Tirikchilikmi, dehqonchilikmi? Dehqonchilik, ha? Nomer aytamizmi, esi shu so'rab qolayotganlar bo'lib qolsa? Yo'q, sotilmaydi. Sotilmaydimi deylar? Ha, bo'ldi akalar, uydalar sotilmas ekan, agar iloji bo'lganda akalar nomerini olardik. Aka nima bo'ldi, nima bo'ldi, oldingizmi? Sotiladi. Nechi pul? 49 so'rayapti. 49 so'rayapti bozor. Bolasi qo'chqorchami? Bolasi qo'chqorcha. Enasini tishi nima? Cho'ri. Cho'ri. Barakasini bersin akam. Xo'sh, qo'zilardan ko'rsatamiz yana. Aka nechi pul so'radi? Assalomu alaykum. Charchamaysiz akam, savollar yaxshimi? Bardamisiz? 11,5 so'radi. 11,5. Urg'ochimi? Ikkitasi erkak, uchtasi ro'y. Ikkita erkak, uchta urg'ochi, 11,5 dan. Aka oldingizmi? Nechi pulga? 37,5. Ha, 3 million 250 ming, ha? Barakasini bersin. Hali aytgan Charchang. nima deysan? Nimani? O'zlarini videoga olishdimi? Aka bir xilla yo'q debdi-da. Nima deysiz endi? Shu aytganni qiling. Mana kecha bittasi pulsini yo'qotib qidirib. Hazildan tashqari. Bo'ldi aka, charchamang. Assalomu alaykum akam, qaysi biri sizdan? Nechi pul qildi bular? Urg'ochi, qo'chqorcha, hammasi qo'chqorcha. 6 ta. Aha. To'rtdan qildi. Qanchadan? 10 to'rtdan. 10 turdan bermadingiz. Bir joyda. Barakasini bersin akam. Rahmat. 10 turdan bir joyda. Bular nechi pul qildi aka? Ey aka. Attalab ichmaslik bo'ladi. Nechi puldan qildi? Assalomu alaykum. Nechi puldan? 25 dan Charchamadingizmi akam? Savollar yaxshimi? 2,5 milliondan. Qo'chqorchami bari? Erkak, bittasi urg'ochi. Bitta urg'ochi, uchta erkak. 25,5. 25. Ha, 25 dan. Tinni 10 million ekanda xudo xolasa bermabsiz. Qo'y. Ozmi-oz. Barakasini bersin akam, rahmat. Charchamang. Aka sizdanmi? Nima urg'ochi erkak? 6 ta erkak, 4 ta urg'ochi. Qanchadan bermadingiz? 2 milliondan. Barakasini bersin. 2 milliondan berilmagan joy. Uni pastroqdan ham ko'rsatamiz akalar. Aka rahmat, charchamang. Aka nechi pul so'radi buni? Assalomu alaykum. 1 million qilyapmiz. Bir joyda. Qo'chqorimi? Ikkalasi ham qo'chqor. Yuzi kammi? Yuzi kam 4 million 39 ga. Barakasini beraversin. Rahmat akam, charchamang. Egasi kim akam buni? Sizdanmi akam? Assalomu alaykum. Egasi kim? Egasi ketdi. Ketdi. Bo'ldi, asta yetalab o'qib ko'ramiz unda akam. Qancha qildi? 19 dan qilib bu yerda. 19 dan? Qo'chqorcha urg'ochi nima? Xo'p, 4 ta erkak, Mana ikkalasi erkak. ha, ikkita erkak, 4 ta urg'ochi. 19 dan bir joyda. Ha, bir joyda. Bermadingiz. Bermabdi. Egasi Ha, egasi bermabdi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Akam egasi bermabdi dedi, egalari o'zlari. Charchamang aka, rahmat. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Oldik, oldik. Assalomu alaykum akam. Urg'ochimi? Urg'ochi qo'yman. Qanchaga qildingiz? Bir yerda 1 million 400 Ha, 1 million 400 mingdan 2 million 800 ga bir joyda. Berilmayapti. Barakasini bersin akam, rahmat. Bular kimdan aka, ha? Mendan olavering. Bu nima bo'ldi akam? 5 million. Bir joyda, ha? Bu nima? Urg'ochi erkak? Erkak. Hammasi. Bitta. Bittasi erkak, ikkita urg'ochi, 5 million. Barakasini bersin akalar. Charchamanglar, rahmat aka. Xo'sh, mana bu sotildi menimcha. Akalar sotildimi? Sotildi. Qanchaga ketdi qaysi biri? 97 ketdi. Hammasi bir joydami? Erkak urg'ochi nima ekan? Urg'ochi hammasi. Hammasi urg'ochi. 9 million 700 mingga to'rttalasi bir joyda. Shunaqami? 5 ta? Ha, 5 ta ekan aka. 9 million 850 ming. Barakasini bersin akam. Mana sizlarga. Aka rahmat, charchamanglar. Akam nima bo'ldi? Nechi pul qildi buni? 3,5 qilyapti. 3,5. Qo'chqorcha ikkalasi ham. Barakasini bersin. Ikkalasi ham qo'chqor 3,5 millionga. Aka rahmat, charchamang. Assalomu alaykum akam. Ina bo'lami sizda? Yo'q, yo'q. Bular ham sizdanmi? Yo'q, yo'q, bu boshqa. Bu sizdanmi? Bu ina bo'lami yo adil adildan? Adil adil. Qo'chqormi ikkalasimi urg'ochimi bittasi? Nechi pul qildi? Bozor 23 qildi. 23 qildi kattani. Kichkinanichi? Bozor Ha, bu urg'ochi katta. Erkak. Ha, katta erkak. 23. Barakasini bersin. Akam qaysi birini savdosi? Mana shu. Nechi pulga qilyapsiz? 15. 15 ga. Urg'ochimi? Erkak, ha? Erkak. Barakasini bersin aka. 15. Rahmat. Amma aka nechi pul qildi? Ikkovini 41 qilyapti. Urg'ochi erkak nima bu? Ikkovi ham erkak. 41 qildi dedingizmi? Bermadingiz. Barakasini bersin. Xo'sh, mana shu yerda bir tuvda bor edi, bir tuvdan olaylik. Egasi kim aka akam? Qaysi? Hammasi. Siz ham sherikmisiz? Nechi puldan qildi bermadingiz? 24 bermadi. Qo'chqormi bari? Bari qo'chqorlar 24 dan nechta bor bu yerda? 13 ta bor. Ha, bu qo'shilmaydi. 14 ta bor. Nechi puldan qildingiz? 22,5. 22,5 dan berilmadi, ha? Qo'chqor. Ha, barakasini bersin, barakasini bersin. Narx-navo qanday bugun? Sal so'z. Nima deysiz? Sal so'z. Sal so'z. Sotarmonmisiz? Ha, bir ikkitalar qimmat debdi olarmonlar. Yo'q, yo'q, yo'q. Mana Shu bu, mana ikkovini shu qo'yganman. shu olarmon bilan sotarmon chiqisholmayapti-da. Instagram. Ikkovida ham borman. Ozod Norbek qidirasiz. Nechi puldan qildi buni? 26 dan qildi, bermay turibdi. Qo'chqorchalar. Qo'chqor qo'yamiz. Ikkalasi ham qo'chqor. 26 dan berilmabdi. Barakasini bersin akam. Aka, nechi pulga sotildi? Assalomu alaykum. 18 ga. 18 nima? Urg'ochi erkak? Erkak. Barakasini bersin. Xo'p, ichkilardan ko'rsatamiz. Aka, nechi pul qildi buni? 2 million. 2 million. Urg'ochimi? Erkak. Bunisichi? 14. Barakasini bersin. Assalomu alaykum akam. Yaxshimisiz? Nima bu? Erkak urg'ochi? Urg'ochi. Qancha qancha qildi? 700, 1 700 ga 1 million 200. Barakasini bersin akam. 700 ga 1 million 200. Echki so'raganlarga. Aka, rahmat. Assalomu alaykum akalar. Nima bo'lyapti narxini? Aytsalaring ketaman. 1 million 700. 1 million 700. Ena bo'lami? Barakasini bersin. Bolasi nima? Urg'ochimi, erkakmi? Erkak. 17. Ena bola. Rahmat. Egasi kim ekan? Assalomu alaykum. Aka, nechta nechta berdi? Ena bolalarmi bari yo yakka yakkami? Sir echki qo'ydi. Qisirlarmi bular? Aha, mana bu ena bolami ikkalasi? Oqi bilan? Nechi pul nechi pul qildi bermadingiz? Qanchadan? 1.5. 1.5 milliondan. Barakasini bersin. 1.5 milliondan. Assalomu alaykum. Ukajon, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshi. Nechi puldan qildi bular? Ha? Ularda 18 dan qilyapti. 18 nima? Urg'ochi erkak? Ikkitasi erkak. Ikkitasi erkak, qolgan urg'ochi hammasi. Bittasi urg'ochi. To'rttasi urg'ochi. Qanchadan? 18 dan? 18 dan bir joy. 18. Bermadilar ina? Barakasini bersin. Assalomu alaykum. Sotildimi bu? Yo'q, yo'q. Bu nima, nechi pul ina bola? 5 million. Inasini tishi nima? Shuni ochingchi. Tushunmayman dema. Shu chori. Chora, bolasi nima? Erkak. Qanchaga bermadingiz? 5 ga. Barakasini bersin akam. Charchamang. Mana shu tishini ham o'rganib qo'yishim kerak ekanda akalar. Endi baribir biz ham adashamiz, ko'p narsa bor. Assalomu alaykum akam. Yakka o'zimi? Ha, Nechi pul? o'z ketdi. Nechi pulga? So'ravering. Yo, biz faqat videoga qo'yib beramiz bolalarga, ko'rayotganlarga, qiziqqanlarga. Bu nima, urg'ochi erkak? Erkak. Erkak. Nechi pulga ketadi? Nechi pulga berdingiz sherigini? 700 ga. Bu ham 700 ga ketib qolar ekan, xudo xohlasa nari ber. Barakasini bersin akam. Rahmat. Ama aka, assalomu alaykum. Nechi pul bular ena bolalar? Yakka yakkan bolalari? Yo'q, yo'q, bular bu ikkita bolasi bu. Shu ikkovi buniki, ha? Mana u yakka o'zi. Aha, nechi pul nechi pul qildi? Bular 300 million qilyapti, bu 3,5 million. Ha, bu 3,5 million ena bola, mana bu 1 million 300. Bu bolalari nima? Urg'ochi erkak? Bittasi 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 ikki, bittasi. Ha, sut beradi ekan, ha? Barakasini bersin. Aka, nechi pul bo'ldi? 14. Qo'chqorchami? Sog'liqcha. Barakasini bersin. Xo'p, davom etamiz. Akam, nechi pul bo'ldi? 5,5. 5,5 million. Qo'chqorcha. Barakasini bersin. Bo'ldi, tugatamiz akalar. Sotilganlardan video olamiz endi. Aka, nechi pul bo'ldi? Oz so'radi. Oz so'radi. Qanchadan oldingiz? Videoga oldin solib Qanchadan qanchadan olindi? Bilmadim-da olingan nechi puldanligini. 1 million 900. Bo'ldi akam, 1 million 930 mingdan. Barakasini bersin. Tugatamiz akalar, sotilganlardan video boshladik.